Timur Kapadze Indoneziyada. O'zbekiston milliy terma jamoasining sobiq bosh murabbiyi Timur Kapadze Indoneziya terma jamoasini boshqarish uchun asosiy nomzod sifatida ko'rilmoqda. Hozirda mutaxassis muzokaralar o'tkazish maqsadida Indoneziyada bo'lib turibdi. Vivagol nashri tarqatayotgan videoda Timur Kapadze indoneziyalik mutasaddilar bilan uchrashuv olib borayotgani ko'rinadi. 9 noyabr kuni u O'zbekiston milliy terma jamoasidagi lavozimidan ketish uchun ariza bergan edi. Sababi boshqa jamoa tomonidan tushgan rasmiy taklif va murabbiylik faoliyatini bosh murabbiy sifatida davom ettirish istagi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi uning qarorini hurmat bilan qabul qilgan va Kapadzening o'zbek futboliga qo'shgan ulkan hissasini alohida e'tirof etgandi. Endi esa hammaning nigohi bitta savolda. Kapadze yangi termani maydonga qanday olib chiqadi? Bu transfer qanchalik shov-shuvli bo'ladi? Tez orada ko'ramiz. Anxoruzda qoling va bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishda davom eting.